Tashqi dunyo bu koinotdagi eng katta qum o'ynaydigan maydonchaday va u ulug'vorlikka chayilgan voqealarga boy. Ular millionlab, milliardlab topiladi. Bilasizmi nima? Bu voqea esa faqat meniki. Meni ismim Stiv. Men bolaligimda kon shaxtasiga tushishni shunaqangi orzu qilardimki, ammo orzularim orzuligicha qoldi. Qani, tuyog'ingni shiqillatchi tirrancha. Men tuzalib bo'lmas xato qildim. Qani yo'q. Men voyaga yetdim. Ha, bu menman. O'sha ko'ylak, o'sha shim, ko'rinmayotgan bir narsa, bu meni qalbim.